Assalomu alaykum aziz atomiychilar va aziz mijozlar. Hozir men Atomi kompaniyamizning eng zo'r, men o'zimga yoqqan doimiy bahorgi paytda tuflida Irina kiyib yurganda kiyiladigan stakin paypog'ini zakaz qildim. Hozir men buni ochib ko'raman. Bu stakin paypog'i ichida 3 dona bo'ladi. Tana rangidagini zakaz qildim. 2 xil rangida bo'ladi. Qora va tana rangida bo'ladi. Hozir buni biz ko'ramiz. Mana 3 dona. 3 dona eng qizig'i qanaqa ko'rinishdaligini ko'ramiz. Dadang. Ko'rish mana bunaqa juda ham chiroyli ko'rinishda va orqasida chiroyli mana bunaqa sirg'anib ketmaslik uchun o'sha tuflida Irinada o'z joyini ushlab qoladigan joylari bor. Men buni nima uchun oldim? Bu bahorda eng tufli kiyganimda, ko'chaga chiqqanimda, paypoq kiymasdan tuflini o'zini, krossovka kiyganimda ham paypoq kiymasdan tuflini o'zini kiyadigan paytda kiyiladi. Chunki paypoq juda ham issiq, terlab shundoq jonga tegadi, undan ko'ra mashin kiyib olsa, tufli kiyganingizda ham tuflini ichida ko'rinmaydi. Juda ham zo'r. Boqvat, oy, mana bu yerda xuddi anaqaga o'xshar ekan. Man betida ko'rdingizmi? Yaltirog'i bor. Tufli kiyganingizda yaltirog'i surilib tushib ketmaydi. Qarang, shunaqa joylari ham bor ekan. Birinchi marta olishim, endi ko'rishim. Mana yaltirog'i bor. Tufli kiyganingizda, yurganingizda sirg'anib tushib ketmaydi. Yo, вообще zo'r ekan, qoyilay. Bunaqasini hali endi birinchi ko'rishim. Ko'chada ham bunaqa paypoq ko'rmagandim. Voy, mana bunisini qarang. Ter aytdim-ku, terlaganda materiali paxta bo'lganligi uchun, mana paxta bo'lganligi uchun ter shunga yopishadi. Oyog'ingizni terini yoki issiqligini umuman saqlab turadi, juda ham zo'r. Voy, men bu yaltiroqni qarang. Ko'rdingizmi? Mana bitta ozgina yaltiroq mashigacha bor ekan, mana shu yaltirog'i. Bor ekan. Mana. Qanchalik zo'r ishlab chiqarilgan, qarang. Pasti paxta, yonlari o'sha tufli kiyganingizda bilinmaydi. Hozir men bu bilan tufli kiyib ko'raman. Mana biz odatda tufli kiyganimizda, mana bunaqa narsalarni qo'yib, mana betimizga qo'yib, tufli katta bo'lsa, mana bunaqa narsalarimizni qo'yishga odatlanganmiz. Hozir ko'rsatib o'taman. Men bunaqa narsa qo'yishga odatlanganmiz. Tufli kiyganimizda umuman sizni anaqa qilmaydigan, oyog'ingizdan chiqib ketmaydigan va yopishib turadigan, yeyilishini oldini oladigan shunaqa narsalarga o'rganganmiz biz. Men bunaqa, men busini olinsa yopishadi. Bu tomonga men bunday qilib yopishtirib olsangiz, o'sha tuflingizni chiqib ketmasdan shundoq yopishib oyog'ingiz yeyishini qoldiradi. Endi bu bilan birga bunga hojat yo'q. Tuflingizdagini mana bunaqa xuddi o'shandak mashinga o'xshagan mana bu yerda yopishadigan yopishqichi bor. Sizni oyog'ingizni tuflilar g'ajib qo'ymaydigan holatda va tuflingizni oldida mana bunaqa holatlar bor. Sizni oyog'ingizni yana ham pastida mana bunaqa oyoq yeyishini oldini oladigan holatlar. Men hozir kiyib ko'raman. Tuflidan uncha ko'rinmaydi mana. Mana bunaqa tuflidan uncha ko'rinmaydi. Bunga hojat yo'q. Mana qanaqa chiroyli turadi. Juda chiroyli turadi. Yurganda ham mana bunoq bo'lib chiqib ketmaydi. Juda ham yaxshi holat. Juda ham zo'r paypoqqa ega bo'ldik. Mana Atomi kompaniyamizning eng zo'r paypoqlaridan biri. Yurganimizda sirg'alib ketmaydigan joyi bor va terlaganda terimiz mana shu materialga yopishib qoladi. Plus mana bu yerda yaltiroq. Men bunga o'xshagan yaltiroq yurganimizda tuflimiz chiqib ketmaydigan, yurganimizda mana bunday qilib tushib ketmaydigan yaltiroq joylari bor. O'sha yechkuningizgacha saqlab turadi. Juda ham yaxshi.
Taklif qilaman sizga ham. Juda yaxshi narsa. Paypoq juda ham zo'r. Effektli ham. Siz joningizga tegmaydi. Irina kiyganingizda ham ichidagi terlarini o'ziga mana bu yerda yopishtirib oladi.